Assalomu alaykum. Qalay baratam? Charchamayapsizmi? Razval qilmoqchiman baratam. Bo'ldi. Bir qarasang hop, chutko berga. Chotki bo'ladi. Bo'ladi, voy gap bor. Oboychilarimiz xalana sergilidama razval mashina bilan qavma baratamni bor. Chumtur xalamiz baratamda nima uchun razvalka mashina? Baratam kipirmen. Va men barat bitta savol bor. Men nima uchun bu razvalka mashinaga qanaqa effekt qiladi? Razval mashinani asosan balonlarni tashqarisidan yoki ichkarisidan yevormasligi uchun qilinadi, ruli tortmasligi uchun. Yana bitta narsa, bizga kelib razval qildirsa, inshaalloh rulida muammo bo'lmaydi, rulini to'g'ri qo'yib berishga kafolat beramiz. Birinchi o'rinda. Razval qilingan mashinada mana samaxod deyiladi, ya'ni xalastoyda yurish anaqasi ancha yaxshi bo'ladi razval yomon mashinaga nisbatan. Balonlarni xizmat qilishi uzoqroq bo'ladi. Конечно. Ko'rdingmi obunachilarimiz? Sutanak Sergel ya, keng lakasiyabi number telefon bi chumturu xalamiz mana. Okey, bo'ldi, tayyormiz. Tayyormi? Bo'ldi mana. Bu oldi qismi. Bu oldingiz ya? Bu oldi qismi, bu orqalari, okey, mana yurishi, cho'kib qolsa yaxshi bo'ladi. Mana balondan turishi tekisda bo'ldi. Tekis bo'ldi hozir. Qolsa hammasi zo'r bo'ldi. Voy malades. Bo'ldi qol hozir yursa bo'ladi bemalol. Zo'r. Ko'rdingizmi? Silegana hamon. Zo'r yangilik bor shu yerda. Sergelida, ha? Kim razvalka kerak, yoki kim yaxshi narsa kerak, sizlarga kelinglar. Number telefon bilan, adres bilan chumturu qilamiz. Xo'p, men baratam xursand bo'ldilar. Bu sangi. Rahmat, brat. Bo'pti.